연마득해? Akala, Navoiy avtomashina bozoridan VAZ-2107 so'ragan edingizlar, xudo xolasa sassinasi vaqti chotki idealaridan topdim. Obzor qilib ma'lumotini olib beraman. 2007 yilda ishlab chiqarilgan ekan avtomobil. Kraska qanday aka? Tomdan pasi aslujit. Aytdim, yaltirab turibdi. Ichiga bitmagan mana ichi. Aha. Injektor, motor ko'rib turganimizdek, gaz ustanovka bo'lgan ekan. Strashni udar yo'qmi aka? Zavodskaya kantovkalarni ko'ring. Antifrizdami? Antifriz. Shumka bo'lganmi? Gap yo'q. Qolni shumka. Tarpetkalar ham shumka, chunki g'ichir-g'ichir ovoz bo'ladi-da bo'ladi. Video registratorlar o'rnatilgan ekan. Barlar, 5 talik korobka. Tagil yon qilingan. Aka, narx qancha? 38 aytilishi. Balon nechta talik aka? 65 talik balon. Kichikroq Matizlarnikidan. Zapaskasi yo'q ekan, lekin qo'yib berasiz, ha? Hozirroq zanglagan joyga borib, krasa qo'yib yuborilgan. Tovdan pasi polna kraska. Lekin bunday bo'lganda sostenasi yaxshi. Aka, fara almashganmi yo radnoymi? Farasi. Almashgan, ha? Orqa ham yangi. Tushunarli. Aka, naqd pul bo'layotgan joyini ayting. Kelishamiz-da. Davay, kelishayapman. Bu yigit nima deydi? 27 millionga berasizmi naqd? Naqd. 27? 30-gacha. Yo'q. Yo'q, aka, pasiga. Sog' yaxshimi? Telefon raqamingiz? 91lik. 91lik. 338-94-42. Qayerda mashina aka bu? Navoiy. Navoiyning avtomobili. Barter qilsak-chi, Tiko Matizga. Barter qilsak. Zaril, bo'ldi aka, tushundim. Do'stlar, aloqaga chiqib ko'ramiz. Variantki ham yo'q, demak. Variantki ham yo'q. VAZ-2107 navbatdagi avtomashinalarimiz. Xo'p, 1989 dedi yilni adashmasam. Kraskasi polni bo'lgan ekan. 89 dan beri polni bo'lapti endi. Yaxshimiz aka. Xo'p, mana shu joyda hozirroq. Nimagadir tikkan, qirib olganmi endi? Karburatorlik motor ekan. Akkumulyatorlik holatlarini ko'ring. Yaxshi. Shunkasi bo'lmagan. Bo'lgan ekan. Traviga bilmayman to'g'risi. Qotib qolganmi, o'tirib qolganmi? Bari bor ekan. Sportivniy rul, media tizimlarni boshqarish funksiyalari ham hammasi joylashgan. Orqada kolonkalar. Orqa oynak tonirovka polni. Zapaskasi bor ekan, hali benzinda yurgan.
çöp kısımları. Ne buldu buldu. Aka neç bu soruyorsun bunu? 22 soruyorsun. 22? Bu ne ikinci ayı etin? 15 milyon nakdi verirsin mi? 19 verirsin. 19 olsa verirsin. 18 verirsin. Bozar kança kaldı? Bozar kaldı. General nafarı mı ne verirsin mi? Farkı yok ha? Farkı yok. Bir kıpkı geçe? Yok, bir kıpkı geçe. 10 milyon bulunu verirsin, koyan 3 ayda kıl verirsin. 18 nakdi verirsin. Nakdi 18 olsa verirsin. Telefon rakamız? Nomerlar 33 33'lik 202 202 0032 0032 Qayerda mashinani topibdi? Navoiy. Navoiy Narpaydan ekan. Bemalol aloqaga chiqib, mana shu 07 haqida qolgan ma'lumotni olishingiz mumkin. 18 million naqd bo'lishi ekan, undan kamiga yo'q dedi. Akalar, navbatdagi avtomobilimiz VAZ 2106. So'ragan insonlar uchun bir qator dolasa tiniq variantlardan ko'rsatib o'tayapman. 1999-yil ekan yili. Kraskasi qanday ekan aka? Qilinganmi? Kraskasi polni qilingan shekilli. Oldi radiator panjaralar. Baloni diskalar qo'yib chiroyli qilib saqlangan pol qismlari. Kraska qanday? Pol. Polni. Karburatorlik motor. Gazi bor, metan, propan. Propanmi balon? Yo, metan. Metan? Nech pul so'rayapsizmi? 25. 25? 25 million. Zamok lasetdimi yo? Uzun ekan. Ezana. Shunaqa tushga chiqqan ekancha. Audio sistemasini pasaytirib qo'ydik. 56 ming. O'ziniki emas, ha? Video registratormi? Video registrator emas, oyna. Oyna ko'zi. Arqaga usletil kolonkalari bor. Kolonka usletillari yaxshi. Mhm. 25 million so'm narx so'rayapti, azizlar. 06 polna kraska. Tagi chok qismlari. Metan nechtalik bu? 65 mi? 75. 75 talik metan. Zapravka buyurdan, ha? Mhm, yaxshi. Zapravkasi ham bor ekan. Bo'ldi. Variant qilib berasizmi aka? Vehikl qilib bering. 3000 dollar beramiz yoki 2000 dollar. Qolganini 6 oygacha yoki 1 yilgacha, uzog'i pulga qarab 3 oygacha ham kelsa bo'ladi. Ha, tushunarli. Faqat naqd pul kerak, birdan sotish kerak. Ha, aka naqdga bo'layotgan joyini ayting bo'lsa. Klient to'g'ri просто сам инзеле турганча инама турмизда 25 бизе берип оламиз. 25 болса бер. Нарсасы деген сөз 25 кишини китамиз. 25 болса тындык. Яхшы, телефон ракамыз. Телефон ракамыз 25 90 3лик 90 3лик 522 522 0987 0987. Машина кайердики? Masin jalayirdi ki. Navoiy eski shaharmi yo Navoxorga kiradi? Jalayirdi avtomobili. Qolgan ma'lumotni egalari tomonidan olishingiz mumkin avtomobil yoqqan bo'lsa. Akalar 06 so'raganlarga xudo xolasa vabshe jinnichalaridan Navoiy avtomashina bozoridan ko'ringizlar-chi. Aka yil necha dedingiz? 83. 83 muzika ansal paraytirib qo'yish iloji bormi aka? O'zimda 01 83-yil. 01 1983-yilda. Chunki aka aytga buyurmaysiz, biz afterskaga tushib qoladi-da, muzik boshqa muzikadan foydalansak.
83 yılda ishlab chiqarilgan. Kraska qanday aka? Polni qilingan. Polni qilingan. Xo'p, motor korobkasi ish yo'qmi? Yo'q. Vafshe jinnicha emas. 5 talik korobka. Mana bu joychalari ham hammasi bezakka chotki qilib taxlangan. Balon holatlari yangi avtomobil. Mana bu zavodskiy maka yo. Zavodskiylarda shunaqa bo'ladi. Panjaralar o'rnatilgan. Temirmi, plastikmi? Plastik. Plastik panjaralar. Holatlarni ko'ring, vafshe dahshatlikin. Mana bu radnoyiga hayron qoldim. Tiniq yaltirab turibdi. Xo'p, pardachalari bor ekan. 34822 Mers deflektor. Oho, orqa qismida podlokotnik. Sidinkalari vafshe dahshat Mersnikiday. Mersnikiday. Neki emas. Kalonka. Usulitl. Pol qismlari. Mana bu narsa rigirovka uchun. Ancha yaxshi. Ustalar mahoratiga qo'yil. Haqiqatdan-da tinnaq olsangiz arziydi. Faqat mana bu pardachalariga o'zida qolsa ham bo'ladi, lekin tonirovka ko'rsa ham bo'ladi. Mejigar pult. Aka bir zavod qilib iloji bormi? Ovozini eshitib ko'raylik. Pultdan yo'qing-da endi. Sizdan mart ketib chiqdi. Ha, eshik yopilish kerak. Ha, eshikni yoping bo'lsa qaytadan. Motor yurib turibdi mana. Mejigar putlari bilan birga. Qarab qaldi ishlari. 5 talik korobka. Qoralarni ko'ring. Bular qoralar Mersga qilingan. Aha. Gaz bosingchi aka. Yaxshi. Aytasang, bu sala pilotni sotdi. Aka, naqd pulga bo'layotgan joyni ayting, xudo xolasa. Oxiri taqilgan 28. O'zi qancha so'rayapsiz? 30 mingni aytasiz. Matizlarga, tikolarga ham barter. Matizga barter bor, yaxshi. Tikodan bezormiz. Aha, yaxshi. Xo'p, qayerda mashinasi? Navoiyniki. Vikka qilib berasizmi aka? Yo, Vikka. Lekka yo'q, faqat Matiz bo'lsa barter bor. Yoki naqd pul bersizlar yoki Matizga barter qilsizlar bo'ladi. Puli o'sha atrofda bir xil kelib qoladi, bir ikki sum barter sasini kelishib olsizlar bo'ladi.